Devam edemez. Haberiniz var şu kullarda yaşlar terbiyesinde nuraniler boy hayati tecrübesinden önemli faydalanır. Aileler müstahkemliğini teminleşte münasip iştirak ediyorken kekselerini rağbatlandırıp barış maksadı da bir nurani 10 yaşke mas'ul tanlovining şahar ve tuman bosqichlari bo'lib o'tmoqda. Surxondaryodan tayyorlangan lavhamız şu hususida. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida bir nuroniy 10 nafar yoshga mas'ul tadbiri doirasida katta hayotiy tajriba, bilim va obro'ga ega bo'lgan 800 nafar faol nuroniyga ish bilan band bo'lmagan, moddiy va ma'naviy ko'makka muhtoj 7300 nafardan ortiq muammoli yoshlar biriktirilgan. Ushbu tanlovni tashkil qilishdan maqsad uyushmagan, tarbiyasi og'ir yoshlarning hayotda o'z o'rnini topishi, bilim va kasb-hunar egallashiga ko'maklashish hamda yosh oilalar o'rtasida ajrimlarning oldini olish. Shuningdek, yosh avlodni xalqimizning ko'p asrlik an'analariga hurmat va vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda keksa avlod vakillarining ijtimoiy faolligi va hayotiy tajribasidan unumli foydalanishdir. Mana Surxondaryo viloyatida ham 20 mingdan ortiq nuroniylarimiz bor. Agar biz har bir ishsiz, har bir muammoli yoshlar bilan ishlasak, bir haftada bir marta mahallamizda o'zimiz atrofimizdagi bitta nuroniy o'ziga birtaga 10tadan bittasi bilan muammosini hal qilib borsak ham bizda muammo qolmaydi. Shunday ekan biz ichiga kirib, har bir yosh bilan muammosiga qarab amaliy ishlarni tashkil qilsak, bu qarorni ijrosi bitta band bajarilgan bo'ladi. Bugungi tadbirlarimizda mahallalarimizning vijdoni bo'lgan donishmand nuroniylarimiz va qalbi qaynoq yoshlarimiz qatnashmoqda. Har bir mahallalarda yashayotgan taborik otaxon onaxonlarni, hoji otalarimizni, onalarimizni shunday tarbiya ishlariga jalb etib borish bizni burchimiz. Bu esa yoshlarni odob axloq vatanparvarlik va vatanga sadoqat ruhida talbiyalashda doimo hissa qo'shib boraveramiz. Tanlovning shahar va tuman bosqichlarida nizom asosida keksalar maslahati guruhi raislari 3ta shart bo'yicha o'zaro bellashdilar. Ishtirokchilar o'ziga biriktirilgan tarbiyasi og'ir, ma'naviy ko'makka muhtoj bo'lgan yoshlar bilan amalga oshirgan ishlari, ularning muammolariga yechim topishi, ajrim yoqasida turgan oilalarni yarashtirish bo'yicha olib borgan chora-tadbirlari haqida ma'lumotlar berdilar. Tanlov yakuni bo'yicha tadbirda faol ishtirok etib faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan keksalar maslahati guruhi raislari 1-chi, 2-chi, 3-chi darajali diplomlar hamda pul mukofoti bilan taqdirlandilar. Shuningdek, birinchi o'rin sohiblari tanlovning viloyat bosqichida ishtirok etish huquqini ham qo'lga kiritdi. Men o'ylaymanki, mana shu yerga qatnashayotgan barcha nuroniylar tasavvurimda hammasi g'olib. Chunki bular hozirgi paytda mamlakatimizni olib borayotgan eng osuda siyosatning bittasiga mana shular sababchi. Oltin fondimiz bo'lgan yoshlarimizni tarbiyalovchi mana shu bizning nuroniy otaxonlarimiz. Ularning o'g'itlari, hayotiy tajribalari, boshdan o'tkazganlari hammasi mana shu yoshlarga o'g'it. Dar haqiqat keksalari bor xonadonda quvonch, faiz, baraka, xotirjamlik hukm suradi. Nuroniylarning o'g'itlariga amal qilsak, hech qachon kam bo'lmaymiz. Chunki ular faoliyatlari davomida hayotning turfa chig'riqlaridan o'tib tajriba to'plashgan. Ularning aytgan har bir gapi esa aslida biz uchun katta hayotiy saboqdir.